Shahar markazidan tayyor yer so'raganlar uchun gaz, suv, свет, kanalizatsiya barchasi bor. Hozirgi manzil ko'rib turganingizdek to'g'rida yangi machit. Bu tarafida o'sha центр ga ketish yo'li. Demak, связь ni orqa tarafida umumiy maydoni 3 sotixdan iborat bo'lgan hovlimiz sotuvda. Aziz obunachilar, lokatsiyani tushundingiz. Yangi machit. Bu yo'limiz hisoblanadi. Yo'llar asfalt bo'lgan, gaz, suv, свет hammasi bor. Demak, umumiy maydoni 3 sotix. Kadastr uchun bitta xona qilib qo'yib ko'rib turganingizdek to'g'rida to'rtburchak. Eng qizig'i qing'ir hech qilmas. Hozir ham bitta layk tugmachasini bosib do'stlaringizga tashlab qo'ying. Shunaqa uy so'ragan, shunaqa yer so'rab yurganlarga tashlab qo'yamiz. Narxi 200 million so'm deb baholandi. Ozroq kami bor. Hujjatlarda aslo muammo yo'q. Sразу nomimizga o'tkazib beramiz. Ko'rinishi to'rtburchak shaklda, kadastr hujjatlari joyida. Bog'lanish nomer 99 kodi bilan 716 53 78. Xayr, salomat bo'ling.